I know you've been thinking I'm living high here without you, but no, I've been low. Truth is, I'm not doing so well. Trust me, I've been thinking about nothing else other than you. No, I don't go with nobody else. When I get down to the bottom, and still I keep on falling. Bugünkü yolumuzun sebepçileri Nivarem Cemşitbek ve onun ömür yoldaşı Mübarek Hanlarının nikah toyları da bir toyda oturup biz. Bunlara baksağda dileymen, uzak ömür dileymen, özlerimin özleri olsun, oveli çiveli olsun, kudalar barışlı, kirişli olup yüreğe geçir. Biz hemşilerin kızını görüp yüreğilik. Hemenizi hoş kanıma hoş akarsın. Yok, ne kadarsa Nivarem'in toyu. Daim şuanının baktık olsun. Kendinin kararını tutulup olsun, kızmaktan yaşıksın. Ya da vatanları yan tez zekep kalsın. Tebrik edeyim ustalarım. Rahmet, sağ olun. Thank you.
baxtlı olsan. Otan bilan Salamat gelin dap gelin. Baxtlı olun hər şey. Gəl telefonu. Amin ol. Gəl Opam yığılaşka düşdü. Yaxşı var, keçdi. Ass like that. The way you move it, you make my pee-pee go doing, doing, doing. Ow, babe. The way you shake it, I can't believe it. I ain't never seen a ass like that. The way you move it, you make my pee-pee go doing, doing, doing. I don't believe it, it's almost too good to be true. I ain't never seen a ass like that. The way you move it, you make my pee-pee go doing, doing, doing. The way she moves, she's like a belly dancer. She's shaking that ass to a new Nelly jams. I think someone's at the door, but I don't think I'm an answer. Only saying freeze. Going, going, going. What do you mean? Freeze, please. I'm a human being, I have needs. I'm not done, not till I'm finished being. I am not resisting arrest, I am agreeing, Mr. Officer. I'm already on my knees. I can't get on the ground any further, it's impossible for me. And do not treat me like a murderer, I just like to be. Yeah.
We'll be right back.
that is that that not make me to not that not be my not that's not and it's a good though that is a sick cat making a game but I was a little bit because I think it's a good enough cause I'm just a delicate shot get it projecting glass I got a money belt that Tick, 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 tick.
أنا مش بشرب بطلع عصير ما أنا مش بشرب بطلع عصير أنا كده بشرب شايف عصير وما بتعمل Thank you.
Yeah.
Sıfırdan olmadan, sıfırdan ne olmadan, ondan kendim hatırlamadan.
Feel it for my, feel it on. Move it so you're super loud.
этот мир перевернем с тобой вдвоем. Скажи, зачем нужны нам эти люди? Мы никому об этом не расскажем. Давай с тобой мы отдохнем с тобой вдвоем. Держи руку мою, держи, что хочешь, скажи, получишь. Держи руку мою, держи, что хочешь, скажи, получишь. Держи. We'll be right back.
Мадам, все равно всяким нас поет меня. Ijozat bersangiz va albatta o'rnimizdan turgan holda yoshlarimizni guldiroz olqishlaringiz va yor-yor sadolari bilan davramoz markaziga chorlaymiz albatta. To'ylar muborak bo'lsa, marhamat. Kutlu olsun kadamlar, hayal bilen kutlu olmayla. Sen o bilen kim
bog'chalar gullar. Assalomu alaykumga sayrar bulbullar. Assalomu alaykumga to'kilsa bunoqlar. Assalomu alaykum demoz albatta yaratgan Allohimdan so'rab panohlar bilan bor. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar. Barcha-barchangizni qutlug' koshonamizni ko'rib turganimizdan albatta bag'oyatda xursandmiz. Shunday ekan, albatta o'zbekona urf-odatlarga ko'ra birinchilardan bo'lib ilk daqiqalarda albatta davramizni yaxshi niyatlar bilan ochib berish uchun mana shu xonadonning yoshi ulug' insonlaridan va albatta nuroniy insonlaridan biz chorlagan bo'lar edik. Hoji onalarimiz bor, hoji otalarimiz bor va albatta mana shu xonadonning yoshi ulug' insonlari bor. Shunday ekan, biz ularni davramiz markaziga chorlaymiz. Albatta, ularning ismi menga zikr etilmaganligi sabab men davramiz markaziga albatta mana shu xonadonning yoshi ulug' insonlaridan birlarini chorlashni joiz deb bildim. Marhamat. Bu xonadondagi hurmatli amakijonlarimiz, tog'ajonlarimiz mana shu insonni davramiz markaziga chorlab berishingizni so'ragan bo'lardim. Marhamat. Yaxshi niyatlar bilan, chiroyli duolar bilan davramizni ochiq deya e'lon qilib berasiz. Do'donchonlarimiz, Bo'rboy otamizni davramiz markaziga chorlaymiz va albatta ular o'zlarining samimiy duolari bilan davramizni ochiq deya e'lon qilib berishlarini so'rab qolamiz. Marhamat, keling. Assalomu alaykum, to'ylar muborak bo'lsin. Eng qiyin va albatta eng sharafli mas'uliyat bugun sizlarning zimmangizga yuklatilmoqda. Shunday ekan, davramizni va albatta ochilgan, yozilgan dasturxonlarimizga chiroyli fotihalarni yo'llab berasiz. Marhamat. Assalomu alaykum, nazirlar. Bizni tarixga chiqarishdi. Narsa yaxshi bo'ldi. Narsa yaxshi bo'lsa, yo'l bo'lsa. Hammalarning mashg'ulot yerini bosqan bo'lib, chiqdi. Mehmon sog'ol, demo o'tirdim. Assalomu alaykum, aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Mana bo'lgan akamda to'y tomosha. Mana 2 yoshga uzoq umr va saodat tilayman. Umrlari uzoq bo'lsin. Men yana ki xudo chaqaloq eshitdi imtihonlardan da ham. Baxtli bo'linglar. Rahmat, salomat bo'ling. Va albatta aytilgan so'zlarni menimcha barcha tingladi. Shundaymi hurmatli mehmonlarimiz? Tingladinglar menimcha. Albatta chiroyli tilaklarimiz bo'ldi. Va albatta Faridaxon onajon to'ylar muborak bo'lsin. Go'zal xonadoningizga kelayotgan go'zal kelin poshamiz, ya'ni navara kelinlar muborak bo'lsin. Xudo xolasa kelin poshamizning qadamlari qutli bo'lsin, nasibali bo'lsin. Endi hozir men davramizni ochiq deya e'lon qilib oldim. Xudo xolasa birinchi tabrik so'zlarini albatta sizlardan boshlaymiz. Shunday ekan, mana shu Faridaxon onajonimni nomlaridan va albatta Abdukarim otamiz nomlaridan va bizni uzoqlarda bo'lsa-da lekin onlayn ko'rib turgan mana shu to'y boshlarimiz Umidjon akamizni va Huzafon onajonimiz albatta yaxshi kunlar muborak bo'lsin, chiroyli to'ylar muborak bo'lsin. Kattakon rahmat, salomat bo'ling barchangizni hurmatli mehmonlarimiz, chiroyli dasturxonlar atrofiga chorlab qolamiz. Albatta, xonadonning sohib va sohibalaridan oldin yozilgan chiroyli dasturxonlarga barchangizni chorlaymiz. Yoqimli ishtahlar tilaymiz. Hurmatli kuyovtora, kelin poshi, Jamshidbek hamda Muborakxon go'zal kelin poshamiz o'z joyingizni bemalol egallab o'tirib olasiz deymiz albatta. Go'zal kunlar, chiroyli to'ylar muborak bo'lsin va albatta barcha mehmonlarimizga yana bir bor yoqimli ishtahlar tilaymiz. Mana shu bugungi go'zal kechamizda albatta o'ziga yarasha chiroyli ko'rib berib turgan mana shunday go'zal gullarimizni va albatta chiroyli mana shu kechamizni bezastirgan mana shu sahna bezaklarini agar iloji bo'lsa davramizdan olib qo'ysangiz bu albatta e'lon tariqasida agarda mumkin bo'lsa va albatta biz ijodkorlar o'z ishimizni boshlaymiz. Shunday ekan, bugun sizning xizmatingizda Toshkent shahridan tashrif buyurgan bir guruh san'atkorlar va albatta mezbon san'atkorlar Esbon akamiz boshchiligidagi do'stlar guruhi sizning xizmatingizda bo'lamiz va go'zal qo'shiqlarimiz aynan sizlar uchun. Marhamat, davom etamiz. To'yga muborak bo'lsin.
Thank you.
Bu joylarimiz, davramiz markazi aynan sizlar uchun muntazir.